Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, xush kelibsiz. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi matbuot anjumanini boshlaymiz. Biz bundan oldingi matbuot anjumanida ham bu haqda aytib o'tgan edik. Bugungi matbuot anjumanimiz tasviriy, amaliy san'at va dizayn sohasida yuqori malakali kadrlar tayyorlash, xususan O'zbekiston Badiiy akademiyasi tasarrufidagi Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti faoliyati, sohada kadrlar tayyorlash masalasi haqida gaplashamiz. Bugungi matbuot anjumanida Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti mutasaddilari, rahbarlari ishtirok etishyapti. Hurmatli teletomoshabinlar, biz jonli efirdamiz. Bizni UzReport, O'zbekiston 24 telekanallari hamda O'zbekiston 24 radio kanali orqali to'g'ridan to'g'ri jonli efirda kuzatib boryapsiz. Sohaga qiziqadigan, aynan shu yo'nalishda savollari, fikrlari bor yurtdoshlarimuz ham o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan bizga murojaat qilishlari mumkin. Telegram manzillarimizga, shuningdek ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga. Savollarga bugungi matbuot anjumanida ishtirok etayotgan spikerlarimiz javob berishga harakat qilishadi. Bugungi matbuot anjumanida ishtirok etayotgan spikerlar bilan tanishtirib o'taman. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti rektori Sayfullayev Nodirbek Baxtiyorovich, shuningdek Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti prorektorlari ishtirok etishyapti. Omonulla aka Solihov, Dilafroz Qurbonova, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor, shuningdek Sharof aka Agabayev, aynan shu institutning yoshlar masalalari bo'yicha prorektori. Bular bugungi matbuot anjumani davomida o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha ma'lumotlar beradilar hamda jurnalistlarni, teletomoshabinlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytarishadi. Demak, mavzu bo'yicha so'z taqdimot qilinadi. Mana monitorda e'tibor qaratishingiz mumkin bo'ladi, namoyish etiladi. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti rektori Nodirbek Sayfullayevga beramiz. Marhamat, Nodirbek. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz do'stlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari. Ma'lumingizki, barcha sohalarda bo'lgani kabi keyingi 4-5 yil davomida muhtaram prezidentimizning e'tiborlari va g'amxo'rliklari asosida barcha sohalar kabi fan, ta'lim, madaniyat, san'at va xususan badiiy ta'lim sohasi ham izchil rivojlanib bormoqda. 2020-yil 21-aprel kuni muhtaram prezidentimizning demak qarorlari e'lon qilindi. Tasviriy va amaliy san'at sohalarini yanada rivojlantirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida ushbu qarorda bevosita Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti faoliyatiga ham tegishli bandlar, vazifalar belgilab ketilgan. Xususan 14-bandida mana shu institutimizni moddiy texnika bazasini mustahkamlash, qolaversa o'quv binosi, qo'shimcha o'quv binosi qurilishi haqida, axborot resurs markazi qurilishi haqida hamda galereya qurilishi haqida demak vazifalar belgilangan. 2021-22-yillar davomida bu vazifalar amalga oshirilishi kerak hamda mana shu qaror bilan tasdiqlangan chora-tadbirlar dasturida Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn instituti faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilinishi kerak edi. Bu qaror ham qabul qilindi. 2021-yil 8-yanvar kuni Vazirlar Mahkamasining Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti faoliyatini takomillashtirish hamda moddiy texnika bazasini yanada mustahkamlash to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining 8-yanvar 8-sonli qarori e'lon qilindi. Mana shu hujjatlarda demak biz bu to'g'risini aytish kerak, bu hujjatlar haqiqatan ham tarixiy ahamiyatga ega hamda bizning institutimiz umuman qolaversa tasviriy, amaliy san'at sohasida yangi davrni boshlab berdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Agar ruxsat bersanglar biz kichkina bir taqdimot tayyorlab kelgan edik. Umuman olganda institutimiz faoliyati haqida gapiradigan bo'lsak, tarix haqida gapiradigan bo'lsak, institutimiz juda ham katta tarixga ega emas, lekin 1997-yilda tashkil topgan, 24 yillik tarixga ega, lekin oldinroq bir tarixga qaraydigan bo'lsak, 1945-yilda Toshkent shahrida ochilgan Toshkent teatr san'ati instituti tarkibida 1954-yilda demak rassomlik fakulteti qo'shilib Toshkent teatr va rassomlik san'ati instituti faoliyati sifatida davom ettirib kelgan hamda 1997-yilda o'sha O'zbekiston
badiiy akademiyasi tashkil qilindi. Badiiy akademiya tasarrufida bir qancha yangi tashkilotlar, shu jumladan bizning institutimiz ham tashkil etilgan. Xabaringlar bor, endi bizning institutimiz yurtimizdagi tasviriy va amaliy san'at, dizayn, muzeyshunoslik, san'atshunoslik yo'nalishlarida mutaxassis tayyorlovchi yetakchi oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Hozirgi kunda bizning institutimizda demak 4 ta fakultet mavjud. Bu fakultetlar tasviriy san'at fakulteti, amaliy san'at fakulteti, san'atshunoslik fakulteti hamda dizayn fakultetlari va qo'shimcha tarzda demak sirtqi ta'lim bo'limimiz bor, magistratura bo'limimiz bor hamda qo'shma ta'lim dasturlari bo'limi ham ochilgan. Bu ya'ni Tailand davlatining Chanapatani xalqaro dizayn instituti bilan hamkorlikda hamda Koreya Respublikasining Kimyong universiteti bilan hamkorlikda dizayn sohasida kadrlar tayyorlovchi qo'shma ta'lim dasturlari ochilgan. 3 va 2 bosqichini hozir kunda 1 bosqichda ham o'qiydigan talabalarimiz bor, bitirishyapti. Qolaversa, shuni aytish kerakki, bizning institutimizni boshqa bir oliy ta'lim muassasalaridan farqli jihat shundan iboratki, bizda asosan ijodiy, amaliy darslarimiz ko'p va mana shu ijodiy jarayonlarga ayniqsa O'zbekiston Badiiy akademiyasining akademiklari, O'zbekiston xalq rassomlari, O'zbekiston san'at arboblari jalb etilgan. Mana shular qo'lida demak tahsil olishadi talabalarimiz. Biz taqdimotda ham ko'rgan bo'lsanglar, demak ta'lim yo'nalishlarini biz takomillashtirish borasida yangilik qilib boramiz. Demak o'tgan yili, so'nggi yillarda desak ham bo'ladi, oxirgi 2-3 yil davomida biz bakalavriat ta'lim yo'nalishlarida muzey pedagogikasi, muzeyshunoslik, muzey menejmenti va madaniy turizm, muzeyshunoslik, muzey predmetlari ekspertizasi, konservatsiya va ta'mirlash, menejment, art menejment va galereya ishi, dizayn, ya'ni sanoat dizayn yo'nalishida hamda professional ta'lim, amaliy san'at asarlarini ta'mirlash yo'nalishlari bo'yicha demak yangi yo'nalishlarni tashkil qilgan bo'lsak, magistratura mutaxassisligi bo'yicha zamonaviy milliy rang tasvir, amaliy grafika, kompyuter grafikasi, badiiy surat, xattotlik va miniatyura, dastgoh va kitob grafikasi demak yo'nalishlarini demak tashkil qildik. Hozirgi kunda institutimizda jami talabalar soni 2207 tani tashkil qiladi. Boya ta'kidlab o'tdim, 27 ta ta'lim yo'nalishi bor. 17 ta magistratura mutaxassisligi bor. Boya aytgandek, zamonaviy milliy rang tasvir yo'nalishi yangi ochilgan. Bu birinchi bosqich magistrantlarimiz bitirishyapti. Talabalar soni 2207 tani tashkil qiladi. Lekin agar hozir mana taqdimotga e'tibor bersanglar, 2019-2020 o'quv yiliga nisbatan talabalarning soni qariyb 30% ga oshganini ko'rishimiz mumkin. Institut professor o'qituvchilarimiz salohiyati 26.6 ni tashkil qiladi. Bu juda ham albatta bu narsani ko'rsatmaslikka harakat qilmadim. Aksincha ko'rsatishga harakat qildim. Ilmiy salohiyatimiz unaqa juda ham yuqori emas. Buning obyektiv va subyektiv sabablari bor. Sababi bizdagi ko'p boya aytib o'tdim, ustoz shogird an'anasi asosida dars beradigan professor o'qituvchilarimiz rassomlar, haykaltaroshlar, amaliy san'at ustalaridan tashkil topgan. Endi ular o'z ijodlari bilan demak san'at asarlarini yaratish bilan mashg'ul bo'ladilar va biz hozir Oliy attestatsiya komissiyasi bilan hamkorlikda 2018-yilda nizom tasdiqlangan. Ularni ham demak ijodiy ishlarini demak ilmiy salohiyat darajasiga tenglashtirish. Yana bir quvonchli xabar, mana boya yuqorida ta'kidlab o'tdim, 8-sonli Vazirlar Mahkamasining qarorida aynan bizni oliy ta'lim muassasamizda faoliyat yuritayotgan O'zbekiston xalq rassomi, O'zbekiston san'at arbobi, O'zbekiston Badiiy akademiyasi akademigi degan unvonga ega bo'lganlar to'g'ridan-to'g'ri professor unvoniga tenglashtiriladi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi unvoniga ega demak professor o'qituvchilarimiz to'g'ridan-to'g'ri demak dotsent unvoniga tenglashtiriladi. Bu 2021-2022 o'quv yilidan bu amaliyotga tatbiq etiladi. Mana bu yerda endi to'xtalib o'tmayman. Bu yerda mana san'at arboblarimiz hammasi diagrammada ko'rsatib o'tilgan. Soni bu vaqtni hisob qilish nuqtai nazaridan aytib o'tishim kerak va bu yil tashkil etilishi bo'lgan yana bir yangi ta'lim yo'nalishlari haqida gapirib o'tmoqchi edim. Xabaringlar bor, muhtaram prezidentimiz joriy yil 29-yanvar kuni
poytaxtimizda barpo etilayotgan islom sivilizatsiyasi markaziga tashrif buyurganlarida mana shu demak mamlakatimizda xattotlik maktabini tiklash borasida bitta katta bir g'oyani ilgari surdilar. Bizni demak institutimizda miniatyura va kitob grafikasi yo'nalishimizda bor, kafedrasi bor. Mana shu kafedraning asosida biz buyuk rassom Kamoliddin Bekzod izdoshlari bo'lganimiz uchun miniatyura va xattotlik kafedrasini alohida tashkil etish rejamizda bor hamda bu orqali milliy san'at turi bo'lgan miniatyura va xattotlik san'atini qayta tiklash va demak rivojlantirish, qo'lyozma kitoblarni restavratsiya qilish bo'yicha ilmiy amaliy tadqiqotlar olib borish, grantlar asosida xorijiy davlatlardan qo'lyozma asarlarning nusxalarini ishlab chiqib O'zbekiston muzeylariga taqdim etish, tijoratlashtirish shartnomalari asosida tadqiqot institutlari va muzeylarda saqlanayotgan ta'mirtalab qo'lyozma kitoblarini restavratsiya qilish, demak hamda qog'oz ishlab chiqarish o'quv ustaxonalarini tashkil etish bo'yicha bir qator vazifalarni oldimizga belgilab olganmiz. Demak, bu yilgi hisob kitoblarimizga ko'ra, demak 2020-21 o'quv yilida bizning institutimizda jami 345 nafar demak talabalar bitiryapti. Bu bakalavr ta'lim yo'nalishida 345 hamda magistraturada 62 ta demak magistrantlarimiz bitirishyapti. Demak ish beruvchilar bu yerda bizda nashriyot, matbaa, ijodiy uylari, ixtisoslashtirilgan san'at maktablari, bolalar musiqa va san'at maktablari, mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan teatrlar, muzeylar, kinostudiyalar, dizayn sohasida olib borayotgan tadbirkorlik subyektlari ham bo'lishi mumkin, to'qimachilik sanoatlar, arxitektura va qurilish korxonalari hamda mamlakatimizdagi o'sha galereyalarga borib demak faoliyat yurishlari mumkin. Ular bilan bizda demak innovatsion hamkorlik shartnomalari imzolangan. E'tibor bersanglar, bu yerda mana hozir o'quv jarayonlari, men buni to'xtatib o'tmayman. O'quv jarayonlari qanday tashkil qilinadi? Bu yerda hammasi slaydda, rasmda demak ko'rsatib o'tilgan. Mutaxassislik fanlaridan yakuniy nazorat ko'rik shaklida o'tkaziladi. Har bir yo'nalish bo'yicha tasdiqlangan komissiya raisi va uning a'zolaridan iborat ishchi guruh tomonidan baholanadi. Masalan, boshqa oliy ta'lim muassasalariga qaraganda, masalan, o'sha sessiya davrida bizda ko'rik yakuniy prosmotrlar bor. Prosmotr raisi shu O'zbekiston xalq rassomlari, professorlarimizdan iborat komissiya. Komissiya demak har bir talabaning ishiga o'zini bahosini beradi. Endi bevosita ilmiy tadqiqot ishlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda ham mana hozir ko'rsatganmiz, bu yerda sonlarimiz bor. Ilmiy demak institutimizda faoliyat yuritgan professor o'qituvchilarimizda ilmiy amaliy konferensiyalarda ishtiroki 234 nafarga yetgan. O'tgan yilga qaraganda 83 taga ko'p. Kadr buyurtmachilari bilan hamkorlik o'rnatilgan shartnomalar 20 taga ko'payib 65 tani tashkil qilyapti. Xorijda malaka oshirgan demak professor o'qituvchilar soni 6 ta, lekin bu juda ham kam. Endi xabaringlar bor, o'tgan yil 2020 yil davomida demak pandemiya sharoiti bo'lib qolib, ozgina demak yo'llar yopilganligi munosabati bilan bu sohada uncha o'sish bo'lgani yo'q. Ilmiy ijodiy ishlar bo'yicha mana o'tgan yili 5 ta darslik, 49 ta o'quv qo'llanma, 7 ta monografiya, 225 ta maqola e'lon qilingan, 45 ta mualliflik guvohnomasi, 4 ta patent hamda 127 ta ko'rgazmalarda ishtirok etishgan. Demak, iqtiboslar soni hozir 164 tani tashkil etyapti. Bu ham bo'lsa, o'tgan yilgiga qaraganda iqtiboslar soni bo'lmagan edi. Biz bu jarayonga jiddiy kirishdik hamda institutimizda ilmiy ishlarni samaradorligini oshirishga tinimsiz harakat qilyapmiz. Bu ham bo'lsa, mana shu Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan 2020 yil 9-iyulda 183 sonli qaror chiqdi. Shu qaror asosida bizning institutimiz huzurida, bu ham institut tarixida birinchi marta, Nurali shuni aytib qo'yishim kerak, san'atshunoslik fanlari bo'yicha falsafa doktori, PhD ilmiy darajasini beruvchi PhD demak ilmiy kengashi tuzildi. Hozirgi kunda demak doktorantlarimizni ikkitasi himoya qildi. Yana ikkitasi 14-iyun kuni himoya qilishga tayyorgarlik qilishyapti. Kecha demak ommaviy axborot vositalari e'loni ham chiqdi. Demak ikkita yo'nalishda, demak 17.00.08 san'at nazariyasi va tarixi hamda 17.00.04 shifri, tasviriy va amaliy bezak san'ati yo'nalishlarida bular himoya qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ilmiy metodik va amaliy konferensiyalarni diagrammasini ham berganmiz. Mana o'tgan yili pandemiya sharoiti bo'lgani bilan, lekin bizda axborot texnologiyalari rivojlanib, Zoom
platformasi orqali bir qancha xalqaro konferensiyalarni o'tkazishga ham muvaffaq bo'ldik. 3 ta xalqaro konferensiya, bitta deyishibdi, endi bu yerda sal kamaytirib yozibdi. 10 ga yaqin respublika konferensiyasini o'tkazganmiz. Bu aynan bu Vazirlar Mahkamasining farmoyishiga kirgan bittasini yozishgan bo'lish kerak, lekin 10 ga yaqin konferensiya o'tkazganmiz. 14 ta seminar va vebinarlar hamda institut tashabbusi bilan qo'shimcha yana 6 ta shunaqa turdagi konferensiyalarni o'tkazganmiz. Hamda har birini mana shu ruxsat bersangiz ko'rsatmoqchi edim. Mana bu yerda har bir konferensiyani to'plam shaklda, demak, ilmiy maqolalarni e'lon qilib, bu albatta o'z tasdig'ini tarixda qoldirish kerak. Shu bo'yicha ham ishlarni amalga oshiryapmiz. Yana bir quvonchli xabar, bu ham aytib o'tishim kerak. Institut tarixida birinchi marta Kamoliddin Bekzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn instituti axborotnomasi ilmiy jurnalini ta'sis qildik. Mana shu biz o'tirgan axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan litsenziya oldik 2019 yil dekabr oyida hamda 2020 yil yanvardan boshlab bir yilda 4 ta soni chiqyapti hamda oliy attestatsiya komissiyasining demak ro'yxatiga kiritildi. Men shu orqali nafaqat bu bizning institutimizda faoliyat yuritayotgan professor, o'qituvchilar, doktorantlar, balki san'atshunoslik sohasida kim mana shu demak axborotnomaga o'zini maqolasi bilan qatnashmoqchi bo'lsa, demak bizga murojaat qilishlari mumkin hamda o'zlarining maqolalarini chop etishi mumkin degan demak rejalarimiz ham yo'q emas. Endi hamkorlik aloqalari haqida tez-tez gapiradigan bo'lsam, bizni muzeyshunoslik sohasida ancha demak yaxshi ijobiy ishlar amalga oshirilyapti. O'tgan yili O'zbekiston tarixi davlat muzeyida hamda O'zbekiston davlat san'at muzeyida muzeyshunoslik kafedramizning demak filiallari ham ochilgan. Xalqaro hamkorlik yo'nalishi bo'yicha ham qisqa to'xtalib o'taman. Demak 2020-2021 yillarda 11 ta talabalar almashinuvi bo'lgan. Xalqaro miqyosda 8 ta xorijiy talaba bizda tahsil oladi. 7 ta xorijiy professor o'qituvchilarni biz demak o'quv jarayoniga jalb etganmiz. Undan tashqari professor o'qituvchilarimizni ham almashinuvi bo'lgan. Boya yuqorida ta'kidlab o'tdim, 2 ta qo'shma ta'lim dasturimiz bor, Tailand va Koreya bilan birgalikda hamda 30 ta demak xorijiy oliy ta'lim va ilmiy muassasalar bilan xalqaro memorandumlar tuzganmiz. Mana shu memorandumlar asosida demak biz faoliyatimizni olib boramiz. Kuni kecha may oyida boshida, aniqroq 3-may kuni demak Italiyaning mashhur Palimoda dizayn maktabi bilan biz demak Zoom orqali platformasi orqali O'zbekistonni Italiyadagi elchixonasini ko'magida bir vebinar o'tkazdik. Mana shu vebinar orqali biz kelajakda mana shu Palimoda dizayn maktabi bilan ham aloqalarni yo'lga qo'yish hamda qo'shma ta'lim dasturini yo'lga qo'yish bo'yicha dastlabki bir qadamni ilgari surdik desam mubolag'a bo'lmaydi. Endi institutda nafaqat o'quv, ilmiy hamda ma'naviy ma'rifiy ishlarga ham juda ham katta e'tibor berib kelinadi. Bizda mana muhtaram prezidentimiz tomonidan e'lon qilingan va hozirgi kunda umumxalq harakatiga aylangan 5 tashabbus doirasida biz bitta 2 ta tanlov e'lon qildik. 5 tashabbus 5 imkoniyat deb nomlangan va institutimizda o'qiydigan talabalar o'rtasida tanlov o'tkazdik. Bu 2020-yilda 20-yil 16-oktyabr kuni bu g'oliblarni taqdirlash marosimini o'tkazdik hamda g'oliblarni ijodiy ishlari aks etgan biz katalogni chop etib berdik. Bu har bir o'sha qatnashgan talabamizga motivatsiya bo'lishi uchun, har bitta talabamiz kelajakda boshqa tanlovlarda ham ishtirok etishi uchun dastlabki katalogi talabalar uchun menimcha juda ham katta imkoniyat deb bilaman. Hamda undan tashqari mana mamlakatimizda 3-Renessans poydevorini qo'yish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti. 3-Renessans nuqtai nazaridan olganda biz demak tamaddun bunyodkorlari deb nomlangan bir katta tanlov e'lon qildik. 100 dan oshiq talabalarimiz bu tanlovda ishtirok etishdi. Ularni ham demak g'oliblarni taqdirlash marosimini qilib, bu ikkinchi katalogimiz. Yosh ijodkorlar ikkinchi katalogini ham chop etib demak talabalarimizga taqdim etdik. Undan tashqari institutda 2019 yil sentyabrdan beri Musavvir gazetasi ham chop etib kelinadi hozirgi kunda. Endi talabalarimiz, ixtiyoriy talabalarimiz juda ham ko'p. Karantin davrida ham uyda qol, ijod qil, kitobxon talaba, eng yaxshi
maqola yozish, yoshlar tashabbuslari bo'yicha bir qancha tanlovlar e'lon qilganmiz. Ularni g'oliblarini ham talabalarimizni demak taqdirlash marosimlarini o'tkazganmiz. Endi undan tashqari bizda iqtidorli talabalar boya yuqorida aytib o'tdim juda ham ko'p. Zulfiya mukofotini sovrindorlari demak O'zbekiston Respublikasi Prezidenti stipendiyati bo'ldi. Yaqinda bir magistrimiz 2-kurs bu yil bitiryapti. Gulnoz Jalolova degan qizimiz juda ham iqtidorli. Bu ham bir institutni o'ziga xos yutug'i deb bilamiz. Qolaversa, Nurali xabaringiz bor, prezidentimizni O'zbekistonning yangi taraqqiyot davrida ta'lim, tarbiya va ilm-fan sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida 2020-yil 6-noyabrdagi 6108 sonli farmoni ijrosida biz institutimiz demak bevosita Toshkent viloyatidagi ikkita maktabni o'z o'talig'iga olgan. Bu Nurafshon shahridagi 62-maktab hamda Ohangaron shahridagi 9-maktablarni biz o'talig'imizga olganmiz. Biz bu yerda bu maktablarda 5 tashabbus doirasida juda ko'p tadbirlar ham o'tkazdik. Nafaqat tadbirlar, balki to'garaklar ham, ko'chma to'garaklar tashkil qilganmiz hamda mana shu maktabda o'qiyotgan o'quvchilarimizni iqtidorlilarini tanlab olib, balki bizni sohamizga qiziqar. Agar bizni sohamizga qiziqmaydigan bo'lsa ham chet tilidan ularni malakasini oshirish yoki bo'lmasa kompyuter savodxonligi bo'yicha malakasini oshirish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshirib kelyapmiz. Endi yana bir muhim yo'nalish haqida gapirmoqchiman. Muhtaram prezidentimizni yoshlarning tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, bandligiga ko'maklashish, ularni ijtimoiy himoya qilish hamda bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2021-yil 20-apreldagi 6208 sonli farmonlari ijrosini ta'minlash maqsadida biz institutimiz hududida yaqin bo'lgan Mirobod tumanidan demak Baynalminal, Mirobod, Bilimdon hamda Yakkasaroy tumanidagi Damariq, Bog'bur, Abdulla Qahhor nomli mahallalarga demak biriktirildi. Bu mahallalarda ham mana diagrammada ko'rishingiz mumkin, vaqtingizni olmayman. Bir qator demak tadbirlar o'tkazib, yoshlarni demak tadbirkorlik sohasiga, yoshlarni uyushmagan yoshlar bilan ishlayapmiz. Ba'zi birlarini o'zimizni jamoaga ishga oldik, to'garaklar tashkil qildik. Maqsad shu, mana shu yoshlarimizni mazmunli bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish. Bu yerda mana kecha bir qiziq Bobur mahallasida bir qizimiz bor ekan. 19 yoshli qiz, imkoniyati cheklangan, lekin juda ham qobiliyati bor, shu kompyuter texnologiyalariga qiziqar ekan. Biz o'zimizdan o'sha kompyuter grafikasi yo'nalishida dars beradigan amaliy grafika kafedramizni o'qituvchilarini demak bunga jalb qildik va bevosita shu qizimizni uyiga borib, yangi informatsion texnologiyalardan foydalangan holda, axborot texnologiyalaridan foydalangan holda uyda o'sha to'garakni tashkil qilib berishga harakat qildik. Endi juda ham qilinadigan ishlarimiz hali oldinda juda ham ko'p. Bu yerda mana boya 8-sonli qaror haqida gapirdim. Endi bir og'iz gapirmoqchiman. 2021-yilda hozir mana 2021-yilda 5 oy ham tugadi. O'quv yilimiz tugashiga 1 oy vaqt qoldi. Mana shu 8-sonli qaror demak to'liq ijrosini biz amalga oshirishimiz kerak. Qolaversa bu yil 2021-22 o'quv yilidan boshlab ikkita yangi yo'nalish ochilyapti. Bu haqida ham to'xtalib o'tmoqchi edim. Demak, Qo'g'irchoq teatri rassomi hamda amaliy san'at badiiy zargarlik yo'nalishi bo'yicha ham bakalavriat ta'lim yo'nalishini ochishga biz harakat qilyapmiz. Hamda ilmiy loyihalar rejalarimiz ham bu yerda keltirilgan, maqolalar sonini ko'paytirish, darsliklarni ko'paytirish. Umuman olganda bizni oldimizga qo'yilgan demak vazifalar shulardan iborat. Yana bir bor ommaviy axborot vositalari xodimlariga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz, chunki bizni institutimiz bilan bog'liq bo'lgan qaysidir savollar bo'lishi mumkin, qiziquvchilar bo'lishi mumkin. Bevosita boya aytib o'tganimdek, bizda O'zbekiston Badiiy akademiyasining 12 ta akademiklari bevosita talabalarimizga ustoz sifatida saboq berib kelishadi. Endi hozir nomma-nom sanaydigan bo'lsak, vaqtimiz ketib qoladi. Rahmat Nodir aka ma'lumotlar uchun. Savol-javoblarga o'tamiz. Batafsil ma'lumotlar berdingiz. Bizni bevosita zalda ham, bevosita jonli efir orqali ham jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari vakillari kuzatib boryapti. Ular savollar yo'llayapti. Savollar bor. O'ylaymizki, savol-javob qismida o'sha jurnalistlarni, umuman jamoatchilikni qiziqtirayotgan savollarga javob bersak yaxshi bo'ladi. Yana bir marta eslatib o'taman, jonli efirdamiz, hurmatli teletomoshabinlar.
savol, fikr, mulohazalaringizni kutib qolamiz. Zaldagi jurnalistlarda agar savollar bo'lsa, bulardan birinchi boshlaylik. Marhamat, Sobir aka. Marhamat. O'zbekiston 24 telekanali jurnalisti Sobir Mamanov. Bitiruvchilarni ish bilan ta'min masala qanday yo'lga qo'yilgan? Bu endi 2019-2020 da va bu yil bu yo'nalishda qanday ishlar amalga oshdi? Bu bo'yicha muammolar yo'qmi? Birinchi savol. Ikkinchi savolim, mana yangi o'quv yiliga o'qishga qabul qilish jarayoni ham mana yaqinlashib qoldi. O'qishga qabul qilish tartib, tamoyillar qanday yo'lga qo'yiladi? Mana ijodiy imtihonlar qanday olib boriladi? Kimlarga imtiyozlar beriladi? Rahmat. Rahmat Sobir aka. Boya taqdimotimda ham aytib o'tdim. Haqiqatan ham bu yil bizning institutda 345 ta talabalarimiz, bakalavr yo'nalishidagi talabalarimiz bitirishyapti, 62 ta magistrlar. Yuqorida ham ta'kidlab o'tdim. Demak, ish beruvchilar bilan biz o'rtamizda innovatsion hamkorlik imzolangan. Endi to'g'ri, ochig'ini aytish kerak, ba'zi bir ilgari bo'lgan bu tizim o'sha bor pechat qo'yib kelgan, o'sha sani ishga oladimi, yo'qmi degan ochiq aytish kerak Nurali bugungi kunda, lekin biz hozir shu tizimga qarayapmizki, o'zimiz bevosita bizning institutimizda o'sha marketing bo'limimiz bor, fakultet dekanlari bevosita o'sha demak, mas'uliyati cheklangan jamiyat bormi, yo'qmi? U viloyatda joylashganmi, yo'qmi? U yopilib ketganmi? Bo'lishi mumkin bu narsalar. Shuning uchun tanqidiy ko'z bilan qarab, bu jarayonni oldindan bilib, oldindan harakat qilganmiz va o'ylaymanki, to'g'ri, ba'zi bir talabalarimiz bitirish arafasida, ayniqsa qizlarimiz turmushga chiqib, oilali bo'ladi, ularni ishga joylash muammo bo'ladi, lekin biz harakat qilamiz har doim. To'g'risini aytish kerak, 90% dan 95% gacha bo'lgan talabalarimiz oxirgi 2 yilda men natijasini aytyapman, bevosita ishga joylashishadi. Endi ikkinchi savolingizga o'tadigan bo'lsak, Sobir aka, xabaringiz bor, muhtaram prezidentimiz tomonidan 2017-yil 3-avgust kuni bo'lib o'tgan ijodkor ziyolilar bilan bo'lgan uchrashuvda oliy badiiy madaniyat, san'at yo'nalishidagi hamda badiiy ta'lim yo'nalishidagi oliy ta'lim muassasalarida test jarayonini bekor qilganlar. Mana shu prezidentimiz tashabbuslari bilan qilingan, demak, bu ushbu bekor qilingan, demak, bekor qilingan hamda 2010 demak 588-sonli Vazirlar Mahkamasining hamda 393-sonli qarorlari chiqqan. Mana shu qarorlar asosida bizda kasbiy ijodiy imtihon demak o'tkaziladi institutimizda. Bu faqat demak boya aytib o'tdim, muzeyshunoslik, art management, galereya ishi yo'nalishlarida to'g'ridan to'g'ri davlat test markazi orqali o'tkaziladigan test jarayonlarida ishtirok etib, talabalar safiga qabul qilinadi. Qolgan yo'nalishlarimizda demak qariyb 24 yo'nalishda demak talabalarimiz ijodiy imtihon topshiriladi. Ijodiy imtihonlar boyaga demak yuqorida aytib o'tgan qarorlarim asosida ijodiy imtihonlar 3 ta demak fandan o'tkaziladi. Asosiy fanlar demak bizda qalam tasvir, rang tasvir hamda kompozitsiya fanlaridan demak o'zlarini qobiliyatlarini sinash uchun abituriyentlar tashrif buyurishadi hamda mana shu vazifalarni bajarish kerak bo'ladi. Bizni demak mrd.uz saytida imtihonlar boshlanishidan 1 oy avval demak mavzular hammasi keltiriladi. O'sha qalam tasvir bo'yicha ham, ayniqsa kompozitsiya fani bo'yicha ham demak mavzular keltiriladi. O'sha mavzular bo'yicha topshirish kerak bo'ladi. To'g'risini aytish kerak, o'tgan yil pandemiya nuqtai nazaridan imtihonlar Nurali xabaringiz bor, sentyabr oyida o'tkazildi. Hamda epidemiologik vaziyat yumshamaganligi uchun talabalarimizga istisno tariqasida biz Vazirlar Mahkamasi bilan, Adliya vazirligi bilan kelishgan holda bitta imtihon topshirish imkoniyati berildi. Bu ham bo'lsa kompozitsiya fanidan imtihon topshirish sababi juda ham ko'p demak abituriyentlar to'planmasligi nuqtai nazaridan hamda o'sha sanitarik, gigiyenik normalarni saqlash nuqtai nazaridan bir kunda bitta imtihonni 2 soat 40 daqiqa davomida topshirib chiqib ketish imkoniyatiga berildi.
Endi to'g'risini aytish kerak, ijodiy, kasbiy ijodiy imtihonlar bo'lgandan keyin albatta bu yerda inson faktori bor. Sobir aka, men savolingizni tushunib turibman. Adolatli, shaffof o'tkazishimiz kerak. Muhtaram prezidentimiz tomonidan bizga berilgan imkoniyatni hech kim haqqi yo'q suiiste'mol qilishga. Bizda asosan bu bizni umumiy o'rta ta'lim maktabini bitirganlar ham kelishadi, lekin asosan o'sha viloyatlardagi 13 ta ixtisoslangan san'at maktabi, Toshkentdagi Pavel Benkov nomidagi san'at maktabi yoki bo'lmasa rassomlik maktabi, respublika dizayn maktabi, respublika ixtisoslangan san'at maktabi o'quvchilari, bitiruvchilari kelishadi. Ular demak jarayondan ko'proq xabardor. Shunday bo'lsa ham, men taqdimot tayyorladik, uni qo'ymadinglar shekilli. Menimcha, demak shunday bo'lsa ham biz shunday narsani shunday bir tartibni joriy qilganmiz. U ham bo'lsa kasbiy ijodiy imtihon raisi sifatida institutda faoliyat yuritmaydigan O'zbekiston xalq rassomi, san'at arbobi yoki bo'lmasa badiiy akademik unvoniga ega bo'lgan katta san'atkorlar imtihon komissiyasi raisi sifatida jalb etiladi. Birinchidan. Ikkinchidan, har bitta demak bajarilgan o'sha ijodiy ishga baho berilayotganda uni demak imtihon varaqasi olib tashalib, demak u yerga familiyasi, abituriyentning familiyasi emas, balki shifr qo'yiladi. Shifr asosida demak komissiya raisi ham, komissiya a'zolari ham u yoki bu ijodiy ish qaysi abituriyentga tegishliligini bilmaslik nuqtai nazaridan. Bu ikkinchi yo'nalishimiz. Uchinchi yo'nalishimiz demak bizda imtihon jarayonlari to'g'ridan to'g'ri har bitta auditoriyaga video kuzatuv kameralari o'rnatilgan holda to'g'ridan to'g'ri translyatsiya qilinadi. Demak, abituriyentning ota-onasi qayerda bo'lishidan qat'iy nazar bizni o'sha ijtimoiy tarmoqdagi saytimizga kirib, to'g'ridan to'g'ri qaysi auditoriyada o'tirgan bo'lsa, uni farzandi imtihon jarayonlarini kuzatishga imkoniyatiga ega. To'rtinchidan, demak imtihon demak boya shifrlanadi, baholanadi. Bu baholash jarayonlariga ham biz mahalla vakillarini, jamoatchilik vakillarini, qolaversa yoshlar ittifoqi vakillarini ham jalb etamiz hamda mana shu adolatli, shaffof o'tkazish uchun bor demaydi kuchimizni safarbar qilamiz. Bitta narsani aytish kerak, 2019-yildan beri shu jarayonlarda ishtirok etayotgan bo'lsak, institut demak hududiga kirgandan keyin to'g'risini aytish kerak, biz katta deyarli mana shu hajmdagi bannerda yozib qo'ygan bo'lamiz. Hurmatli abituriyent, o'zingizni bilimingizga, iste'dodingizga ishoning. Hech qanday bir demak nima deydi? Tanish-bilishchilik bizning institutimizda korrupsion holat, tanish-bilishchilik umuman bo'lmaydi deb katta qilib har yili bu narsani yozib qo'yganmiz. Bu yil ham xudo xolisa demak qabul jarayonlari boshlangandan keyin bu narsani joriy qilishga harakat qilamiz va bu narsani qo'yib qo'yamiz nasib bo'lsa. Rahmat. Rahmat Nodir aka, yana bitta savol kelib tushgan. Bu savolda berishdan oldin men bu masalani ham sal o'rgandim. Ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan oliy ta'lim muassasalari reytinglari e'lon qilinyapti 2018-yildan boshlab. O'sha birinchi reytingda siz rahbarlik qilayotgan institutning reytingi juda ham past baholangan. Buni sabablari nima? O'sha o'tgan 2 yil davomida buni bartaraf etish bo'yicha nima ishlar qilindi? Umuman ilmiy salohiyat, boshqa yo'nalishlar bo'yicha hozirgi kundagi reyting darajasi qanday? Aynan shu yo'nalish bo'yicha ma'lumot berishni so'rashgan ko'pchilik jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari vakillari. Rahmat. Albatta reyting, oliy ta'lim muassasalari reytinglari mana qariyb 3-4 yildan beri belgilanib keladi. Bu ham juda ham to'g'ri o'ylangan va o'zaro sog'lom raqobatni keltirib chiqadigan hodisa deb baholash kerak. Bu narsaga qarab, haqiqatan ham oldingi yillarda bizning institutimiz juda ham past deyolmaymiz, 29 va 36-o'rinlarni egallashi juda ham baland ham demayman. Lekin haqiqatan ham tanqidiy qarashimiz kerak, past darajada deb bilamiz. Bu narsani tan olamiz. U ham bo'lsa ko'proq bizda o'sha ilmiy salohiyat pastligi, ayniqsa juda ham katta bir muammo bo'lgan edi. Men 2019-yil mart oyidan beri faoliyat yuritayotgan bo'lsam, bu oliy ta'lim muassasasida hattoki o'sha ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan
bizni doktoranturani yopish haqida ham ko'rsatmalar bo'ldi. Chunki 2000 demak qariyb bir 10 yil davomida doktorantlarimiz o'qib, birontasi himoya qilmay chiqib ketishgan. Bu nazorat bo'lmaganda. Endi boya aytgandek, yuqorida biz harakat qilib, o'sha har bitta doktorant bilan men bu yerda ochiq aytishga uyalmayman. Har bitta doktorant bilan kerak bo'lsa, rektor sifatida, rahbar sifatida o'zim ishlashga majbur bo'ldim. Chunki jarayonni yumshatish kerak, jarayonni nafaqat yumshatish, balki u jarayonni oyoqqa qo'yish kerak. Shu nuqtai nazardan biz ilmiy bo'limga yangi boshliq tayinladik. Mana ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektorimiz almashdilar. Hozirgi kunda boya aytganimdek, asosiy ko'proq bizda pand bergan jihat o'sha ilmiy salohiyat pastligi pand bergan edi. Hamda umuman olganda ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan, demak, o'tgan yili bizni 2020-yilda oktyabr oyida o'rganildi va 2020-yil 31-dekabr kuni institutimiz o'sha attestatsiya, demak, litsenziyani qo'lga kiritdi. Biz attestatsiyadan institutimiz o'tdi degan va litsenziyani oldik. Bu ham bo'lsa, ilgari men o'rgandim, institutimiz 4 marta attestatsiyadan o'tgan bo'lsa, biron marta ham o'tmagan ekan, shartli ravishda o'tib kelgan ekan. Endi hozir Vazirlar Mahkamasi tegishli qaroriga asosan shartli o'tdi degan narsa yoki o'tdi yoki o'tmadi degan, demak, baho beriladi. Bu bo'yicha ham haqiqatdan Nurali juda ham og'riqli savol. Bevosita nafaqat biz buni bir yig'ilishlarda muhokama qilib, institut kengashi yig'ilishlarida muhokama qilishimiz yo'q, har kuni bu borada ishlashimiz kerak. Rahmat. Yana bitta savol, boya siz o'zingiz ham aytdingiz, o'sha prezidentimiz bilan ijodkor ziyolilarning 3-avgustdagi uchrashuv paytida test imtihonlari bekor qilindi. Shundan keyin savol tug'ilyapti. Umuman mana test bekor qilinib, ijodiy imtihonlar o'tkazilgandan keyin talabalarni o'sha abituriyentlar sifatida qanday o'zgarish bo'ldi? Mana 2 yil davomida siz rahbarlik qilyapsiz. Oldingi abituriyentlar bilan oldingi talabalar bilan hozirgi talabalar qanchalik farq bor? Bu test tizimini bekor bo'lgani qay darajada sohada malakali kadrlar tayyorlashga ta'sir qildi? Marhamat, yana qo'shimcha agar kimdadir fikr bo'lsa, siz fikringizni so'zlashingiz mumkin. Marhamat. Yaxshi savol, to'g'ri savol. Haqiqatan ham o'sha ijodkor ziyolilar bilan bo'lgan uchrashuvda O'zbekiston Badiiy akademiyasining raisi Akmal Nurri, demak, tavsiyalari bilan muhtaram prezidentimiz shu narsani bekor qilib bergan edilar. Lekin aytish kerakki, nega bu vaziyatga kelib qolgan? Birinchi shuni o'rganishimiz kerak. Haqiqatan ham ilgari test, ijodiy imtihon hamda test bo'lgan paytda ijodiy imtihondan yuqori ball olgan yigit yoki qizimiz testdan ko'p boshqa, demak, jiddiy tayyorgarlik qilmaganligi uchun past ball olardi-da, institutga kira olmay qolardi. Hozirgi kunda ijodiy imtihondan ball olib, demak, haqqoniy ballini olib kiryapti deb o'ylaymiz, lekin savolingizda jon bor. Nafaqat u bizning institutimizda ta'lim oladigan talaba, balki umuman respublikamizda o'sib kelayotgan har bir yosh avlod o'zining tarixini bilishi albatta shart. O'zini, demak, qadriyatlarini, madaniyatini bilishi shart, qadriyatlarini ulug'lashi shart. Shundan nazardan biz Badiiy akademiyada shu narsada ham bir gaplashgan edik. Balki kelajakda O'zbekiston tarixi hamda o'zbek tili adabiyotidan o'zbek tilidan, demak, insho yozish nuqtai nazaridan imtihonlarni ham joriy qilish bo'yicha bu narsani aytganmiz. Chunki boya aytganingizdek, qaysidir ma'noda talabalarimiz ijodi zo'r, lekin endi umuman yaxshi rassom, haykaltarosh, amaliy san'at ustasi bo'lish uchun ham tarixini yoki tilini, adabiyotini, qadriyatini, madaniyatini bilmasligi mumkin emas. Mavzu bo'yicha prorektorlarda qo'shimcha fikrlar bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari. Hozirgi savolingiz bo'yicha bir narsani aytaman. Bu oxirgi 2 yil ichida talabalarimizni bilimi, ko'nikmasi bo'yicha bir fikr. Bunga asosan bizda faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilarimiz, akademiklarimiz tomonidan shunday fikr bildirilmoqdaki, har yarim yillik prosmotrimizdan keyin ularning e'tirofi bo'yicha shu oxirgi 2 yildagi talabalarimizni mutaxassislik fanlardan bo'lgan bilimi
ancha yuqori oldingi qabul bo'lgan talabalarga nisbatan. Shu narsani ham bu institut rahbariyatini emas, balki bizda faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilarning e'tirofi. Rahmat. Qo'shmoqchi. Rahmat. Biz O'zbekistondagi reytinglar va ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan olib boriladigan reytinglar haqida gapirdik. Prezidentimizni oliy ta'lim tizimini rivojlantirish bo'yicha konsepsiyani imzolash bo'yicha farmonlar e'lon qilingan edi, konsepsiya tasdiqlangan edi. Unga ko'ra, masalan, Milliy universitet, Samarqand davlat universiteti o'sha flagman sifatida e'lon qilinib, dunyoni o'sha 500 talik eng yuqori reytinglarga kirish mo'ljallangan edi. Xo'sh, sizning institutingizda bu yo'nalishda nima ishlar qilinyapti? Kelajakda o'sha xalqaro reytinglarga kirish bo'yicha ham qandaydir bir bugundan boshlab bir choralar, tadbirlar ko'rilyapti? Albatta bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Agar ruxsat bersangiz, bu bo'yicha ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektorimiz Dilafruz Abdurashidovna javob bersalar. Marhamat, Dilafruz. Mikrofonni yo'q qilsangiz. Yoqing bosqin. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Haqiqatan ham juda ham bugungi kunda ahamiyatli bir savol berib o'tdingiz. Bu borada demak mahalliy oliy ta'lim muassasalari orasida bizani institutni reytingini oshirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu bo'yicha biz muntazam ravishda ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi bilan ham muloqotda bo'lib turibmiz. Ya'ni bu bo'yicha bizani institutda demak 2021-yil 8-yanvarda 8-son qarorda ham aynan shu Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutini QS hamda Z kabi mashhur o'sha reytinglar sifatiga kiritish vazifasi qo'yilgan edi. Aynan buni masalan barcha oliy ta'lim muassasalari prorektorlari bilishadiki, bunda kiritish uchun demak o'sha oliy ta'lim muassasasida olib borayotgan o'quv jarayonlar hamda u yerdagi ilmiy salohiyat hamda doktorantura sifati va bundan tashqari o'sha professor o'qituvchilarning oxirgi 5 yillikda hamma bilgan o'sha Scopus hamda Web of Science jurnallarida e'lon qilingan maqolalar, shuningdek iqtiboslik darajasi kabi ko'rsatkichlar bor va bu borada ham bizning institutda talaygina ishlar olib borilmoqda. Bundan tashqari o'sha mingtalikka kirgan xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan ham muntazam ravishda seminarlar o'tkazish va shu xalqaro jurnallarda maqolalar chop etish kabi vazifalar qo'yilgan. Bu borada biz demak oliy ta'lim muassasasining o'sha 467-son qarori bilan tasdiqlangan mezonlar orasida ishlar olib borilmoqda. Ya'ni bugungi kunda biz QS xalqaro reyting agentligi bilan xalqaro hamkorlik ishlar olib bormoqdamiz. Ya'ni ularning so'roviga ko'ra hozir yuqorida ta'kidlab o'tgan ko'rsatkichlar bo'yicha muntazam ularga ma'lumot berib boryapmiz va ularni ya'ni o'sha oliy ta'lim vazirligidan kelgan topshiriqqa ko'ra 2021-yilning avgustiga qadar har bir oliy ta'lim muassasasida o'zini o'sha saytida o'zini maxsus profilini ochish vazifasi ko'rsatilgan va bu bo'yicha ham bizning institutda talaygina ishlar amalga oshirilib bormoqda. Bundan tashqari yana shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, ta'lim sifatini nazorat qilishda hozir yuqorida aytdim, mingtalikka kirgan vuzlar bilan vebinarlar o'tkazish biz shu kunga qadar ya'ni o'sha xorijiy oliy ta'lim muassasalarini mingtalikka kirgan ro'yxatida 63-o'rinda turgan Niderlandiyadagi Leiden universiteti professori sanitar-shunoslik fanlari doktor Yelena Paskalyova bilan biz vebinar o'tkazdik. Bundan tashqari 17-may kuni ham yaqinda nafaqat mingtalikka kirgan, balki yuqori 10talikni egallab turgan Oxford universiteti bilan hamkorlikda ham seminar olib o'tkazdik va bunda bevosita bizani nazariyotchi o'qituvchilarimiz bilan birga xalq rassomlari aynan mana shu o'zlarini shu fanga, shu yo'nalishga oid ishlar bilan ham qatnashdilar. Va bundan tashqari yana shu ta'lim sifatida bir fursatdan foydalanib o'tmoqchi edim. Hozir Nodirbek Baxtiyorovich ta'kidlab o'tganlaridek, mana bizning jurnalimiz hozir bu VAKni ro'yxatiga kirgan, ya'ni Oliy attestatsiya komissiyasining sanatshunoslik fanlari bo'yicha maqolalarni chop etish ro'yxatiga kirgan edi va biz mana 1 oy bo'ldi, bu ham bir xushxabar deb bemalol aytishim mumkin. Demak, Google indeksatsiyalanib chiqyapti hozirgi jurnalimiz. Ya'ni bu bo'yicha kelgusida ham bir qator ishlarni amalga oshirish vazifasi turibdi. Ya'ni jurnalga
hozirgi kunda bizning institutimizda jurnalni o'zini maxsus sayti bor va o'sha bevosita professor o'qituvchilarimizni hamda boshqa oliy ta'lim muassasalarini o'zlarini tadqiqotlik ishlariga olib borayotgan mavzularidan bizning jurnalimizda maqolalarni chop etib boryaptilar va bu bevosita Google akademiyada indeksatsiyalanib boryapti. Kelgusida bizning rejalarimizdan biri shu o'zimizni milliy jurnallarimizni shu yuqori darajali mana bu Scopus va Web of Science kabi jurnallarga kiritish rejalarimiz ham bor. Katta rahmat Dilafroz opa. Oxirgi savol, agar boshqa fikr mulohazalar bo'lmasa keyin yakunlaymiz. Hozir Nodir aka, siz o'tgan yilgi ijodiy imtihonlardagi kirish tartibi haqida gapirdingiz. Shundan keyin ko'p savollar tug'ilyapti. Bu yil tartib o'zgardimi? Qanday bo'ladi? Nechta fandan imtihon bo'ladi? Bu agar hozir aniqroq bo'lsa, shu bo'yicha bir batafsilroq ma'lumot bersalar, keyin savol berganlar, masalan, o'sha imtihon natijalaridan norozi bo'lganlar kimga qanday murojaat qilish kerak? Shu masalalar ham tushuntiriladimi, aytiladimi? Shu bo'yicha bir qisqa ma'lumot bersangiz, keyin yakunlaymiz. Marhamat. To'g'ri savol. Albatta har yili imtihon tashkil qilish bo'yicha biz avvalambor O'zbekiston Badiiy akademiyasi tizimida bo'lganimiz uchun O'zbekiston Badiiy akademiyasi bilan kelishgan holda Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligiga o'zimiz takliflarimizni beramiz. Imtihonni demak umuman olganda boyagi yuqorida sanab o'tgan ikkita 588 hamda 193-sonli Vazirlar Mahkamasining qarori asosida o'tkazilishi kerak. Endi bu yil Xudoga shukr epidemiologik vaziyat menimcha yomon bo'lmaydi. Xudo xolasa yaxshi niyat qilamiz. Shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, hozir biz ikkita ssenariy tayyorlaganmiz, loyihasini tayyorlaganmiz. Bu birinchisi demak imtihonni ikkita turda o'tkazish, ya'ni qalam tasvir bilan kompozitsiya fanidan imtihon olish. Ikkinchi varianti, agar epidemiologik vaziyatimiz yaxshi bo'lib, har tomonlama demak qulaylik bo'ladigan bo'lsa, abituriyentlarga demak o'sha 588 va 393-sonli qaror asosida 3 ta turdagi imtihonni o'tkazish rejalashtirganmiz. Boya aytib o'tdim. Badiiy akademiya rahbariyati bilan hamda biz Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi rahbariyati bilan kelishilgandan keyin biz mrd.uz saytimiz orqali buni e'lon qilamiz. Imtihonni nafaqat ssenariysini o'tkazish tartibi, qayerda o'tadi, qaysi auditoriyada o'tadi, soat nechida abituriyent demak institut hududiga yetib kelishi kerak, nechida kiritiladi, siz tomonidan demak o'sha dezinfeksiya ishlari hammasi demak ssenariyga kiritiladi. Hamda bitta narsani aytib boya yuqorida aytish esimdan chiqdi, Sabir aka berganlarida kuzatuvchi sifatida bizda o'sha ijodiy imtihonlar kuzatuvchi sifatida umuman Badiiy akademiya tizimidagi maktablarda faoliyat yuritmaydigan, umumiy o'rta ta'lim maktabida yuritadigan o'qituvchilarni biz jalb qilamiz kuzatuvchi sifatida. Ular fizika o'qituvchi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa matematika o'qituvchisi, ona tili adabiyoti o'qituvchisi bo'lishi mumkin. Umuman bizni demak tasviriy san'atga, amaliy san'atga aloqasi bo'lmagan demak o'qituvchilarni jalb qilamiz. Demak aytmoqchimanki, norozilik nuqtai nazaridan gapirib o'tdingiz. Bizda o'sha tartiblarimizda yozganimizda demak belgilab ketamiz. Ilgari ham bo'lgan bu narsa, bu safar ham xudo xolasa shu narsani joriy qilamiz. Imtihon javoblari mrd.uz saytida o'sha belgilangan vaqt, misol uchun 20:00 da e'lon qilinadigan bo'lsa, o'sha kuni 20:00 dan boshlab 1 sutka 24 soat davomida o'sha mrd.uz sayti orqali onlayn tarzda norozilik apellyatsiyasiga ariza bilan murojaat qilishlari mumkin va bevosita kelib tashrif buyurishsa apellyatsiya komissiyasi tomonidan o'sha baholash to'g'ri yoki noto'g'riligi yoki hammasi demak aniqlik kiritiladi bu jarayonga. Vaqt yakunlandi. Bugungi matbuot anjumanida ishtirok uchun, fikrlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Endi oxirgi paytlarda barcha sohalar ham o'zgaryapti, lekin eng ko'p agar prezidentimiz tomonidan e'lon qilinayotgan, imzolanayotgan qaror farmonlariga e'tibor qiladigan bo'lsak, eng ko'pi oliy ta'lim va sog'liqni saqlash bilan bog'liq. Endi oliy ta'lim tizimi rivojlanib borgan sari bu rivojlanish, o'zgarishlar Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti faoliyatida ham o'zini aksini ko'rsatib boryapti. Mana ijodiy imtihonlar yaqin. Kelgusida biz Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi institut bilan hamkorlikda jamoatchilikni, jurnalistlarni, ommaviy axborot vositalarini qiziqtirgan mavzularda matbuot tadbirlari o'tkazamiz. Bugungi tadbirda ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.
Rahmat.